anda ya. Marah. Ana. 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 Ana.
ketyapsizmi? Maza qilib tomosha qildingizmi? Baland, baland. Minolar ekanmi? Chiroyli ekanmi? Ha? Zo'r. Umidjon kayfiyatlar qalay? O Umidjon. Kayfiyatlar qalay? Chochchamabsizmi? Biz xalifa ekan deganmiz. Nima ekan? Burj Xalifa. Burj Xalifa. Qizim. O kishi. To'xtab turing. Sizga aytamiz. Qaninglariga qop ketamiz deb bitta yursa. Hoz bitta yursa qop ketamiz, maylimi? Yetib olamiz. Bitta to'xta beradi aka. Yo, to'xtamadi. Chiqib ketdi. Masha, masha qirasini olinglar. Thank you.
Menga hozir bir narsani tushunmayapman-da. Nimaga? Atrofga qaraydimi, bayroqqa qaraydimi? O'shani bilib ol. Yo, kameraga qaraydim. Shunaqangi Dubaydagi eng katta savdo majmuasi ekan. Eng katta savdo majmuasi. Ey jonim qizim. iPhone 16'ya USB'den uçak yapabildiğin joyda. Telefonlarla print yapacağım. Kızım hayrette. Come here.
qatnashibdi. Hozirgi paytda biz nimani tomosha qilamiz? Menimcha favvorani. Fontanda otilishini, muzikali fontan menimcha. Sayyohlar, filmlar. Bittan turib ko'rmaymiz, mana bittan ko'ramiz. Sarim. Qarang, mana to'g'ri. Keling, yaqinroqqa kelaylik. Yaqinroqdan ko'rganimiz yaxshi. Men sizni ko'tarib olaman-da. Judayam go'zal bir manzarani o'zi. Yonida guvohim bo'lib turibsiz. Shu ko'rib turgan hamma odamlaringiz aynan mana shu favvorani tomosha qilgani kelishdi. Bu muzikalni favvora. Umid muzikasi bor. Muzikalni favvora. Umidaxonda aytishi bo'yicha hozir bizga tushunchani Umidaxon beryaptilar mana. Umidaxon. Andijon, Anjanda. Anjanda. Dubayda Anjanda. Chiroyli bilar kanding. Biz vodirliklarga salyut qilib qo'ying. Salyut. Kitobxon siz ham salyut. Hozir ko'rasizlarmi? Favvora zo'r salyut qiladi sizlarga. Turistlarimiz, qaranglar. Bizaga hozir city tur boshlanadi. City tur bor. Diqqat qilinglar. Hozir sizlarga city tur boshlanadi. Shahar bo'ylab ekskursiya. Qaranglar, hozir sizlar bilan gidimiz boradi. Bu endi ingliz tilida nima qiladi, lekin ana afanlar yana borlar, nima qiladilar-da sizlarga. Bu olib yuradi, orqasidan qolmasangiz ko'rsatib, ana joy nima qiladi? Mana bayrog'ini ko'tarib yuradi. Mana shu inson nima qiladi? Sizlarni shuni orqasidan borib, qolib ketmanglar apa. Bu vaqtini, soatini belgilab beradi. Birinchi boshlanadi, plyajga boramiz. Bichga 1 soat vaqt beradi. 35 minut, 40 minut to'q chiqqanlarcha 1 soat vaqt. Undan keyin ta'lim jubayraga borasizlar, keyin Dubai Marina, keyin Submarina Jumeira, keyin Future Muzey, kelajak muzeyi, keyin oxirida o'sha akvarium i nimaga kechki paytda nimaga kirasizlar, Dubai Mall'ga. Keyin qaytib kelasizlar kechki ovqat. Soat shu 8-9 da qaytib kelinadi, kechki ovqat. Chunki kechki ovqat soat 10 gacha. Barcha qorinlar och qolib ketadi. Mana kerakli ma'lumotlarni oldik. This is my Xudo xolasa. Tomosha qilamiz. This is not possible.
Bo'ldi. Siz yaxshimi? Yo'qmi? Maza qilyapsizmi? Ha? Maza qilyapsizmi? Yashay. Balık kızım. Bu nayza balık. Akvaryumda içindeki kızım. Akula nayza. Bana akula. Akvaryum akula. Deniz mi? O bar. Yırtkıç. Bunları ne? Bir tampon. Akula kelyapti. Buni ikkita akula ekan. Ikkita akulani olib chop qo'yibdi. Qarang, tomosha qilavering, tomosha qilavering. Qarang, tomosha qilavering. Oldidan tomosha Thank you.
bilmadingiz qizim? Albatta. Rasmi? Charchadingizmi? Ha. Uyni sog'indingizmi? Ha? Muhammad Mustafa sog'indingizmi? Va'dalarga ketamizmi? Ha? Xo'jayin chaqiribdi. Qayerga ketyapti mani qizim? Chekka baqa yuring, o'rtaroq yuring. Aya! Ey, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yura qoling, qizim, yura qoling. Hasan qizim. Mana hozir aylanamiz, ovqatlanamiz. Yura qoling. Bo'la. Atrofdan buyoqqa chiqib ketdi. Tur. Sotga o'tirasin. Siz xohlagan joyga o'tiramiz, masalan. Sizga kiyib olavering qizim. Sizga kiyib olavering. Yurganimizda shamol o'tdi. Chiqdingmi? Oxiri ham chiqdingiz. Qachon chiqamiz? Mazza qilyapsizmi qizim? Boshqa joyda olaman. Boshqa joyda. Baholasa? Bo'lar. Xolani olib olasiz, siz olmayman bu. O'zim bilan. Mana. O'zim. Ne işe olayım zip toplayayım. Xo'p, olmayman, ketayapman. Mana. Qarang, men voyda deb.
qadir videoga olurganimda qizim videoga tushgisi kelmayapti. Tomosha qilgisi kelyapti hammasi. Mama.